nima uchun vaqt o'tgan sari odamlar zotli mol olib boqishga qiziqyapti assalomu alaykum sardor uz kanali hurmatli tomoshabinlar hozir sizlarga bu haqida to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz biz bo'gun farg'ona viloyati buvayda tumani yangi qo'rg'on ya'ni cho'mbog'ish qo'ng'irotka sarvarbek fermalaridamiz bu yerda mana hozir angus va undan tashqari uyoqda hozir o kelgan e, ularni bir qator ko'rsatib o'tamiz bu yerda bilsangiz odatda har safar to'g'ri endi narxlari ham o'ziga yarasha sifat doimo qadrlangan pul bilan shuning uchun sifatli mollardan olmoqchi bo'lsangiz kichkinasidan tortib to'qqiz yuz oltmish kilogacha bo'lgan hozir anguslarni ko'rsatamiz va kichkintoy podsos hozir avlioi birgalikda ko'rib o'tamiz albatta sizlarni layklaring biz uchun muhim bu albatta bizga shijoat bag'ishlaydi kattakon rahmat layk bosib qo'yasizlar inshaalloh mana shunaqangi mollarni olib boqaman deganlarga hozir videoni davomida to'liq ma'lumotlarni berib o'tib ketamiz layk bilan qo'llab quvvatlaysizlar diqqat savol hashakimol bir 1.5 yoshda 960 kg oltmish qiladimi shuning uchun sizlarga hozir nima afzalliklari bor ular haqida gaplashib o'tamiz dast avval sizlarga aytib o'taylik sanjarbekdan pasa nomerlarga telefon qilib oladigan bo'lsangiz xohlang avlikol xohlang bir dona angus qizig'i yo'q xohlang sementa va boshqa zotlardan ham olib kelishadi asosan ha, rossiya davlatidan keladi plemannoy xзясв ya'niki o'sha zotli mollar mana buqalarni bolalarini olib kelib mana shu o'zbekiston bo'yicha qoraqalpog'istondan bo'lasizmi boshqa joy bo'ladimi dostavkalarni bepul qilib berishadi ana shu tomonlama sanjarbekni ustunligi bor assalomu alaykum Assalomu alaykum. charchamapsizmi yaxshimi aiz yaxshi yai zo'r hammaga xayrli kun kuh o'tsin xudo xohlasa yangi yil oldi narxlarni chiroyli qilib berishadi albatta yangi partiya keldi xudo xohlasa xudo xohlasa hozir anguslarimiz nechta işte keldi anguslarimiz общий soni 70 bosh 70 bosh demak baş. uh -huh. bu yerda miki maus va toza mana anguslardan kelgan. 5 bosh miki maus bor besh bosh qolgani mana ular 1,5 yarim 1,5 bir shu yoshiga to'lgan 12 oylik 13 oylik toza buqalar anguslardan mana qiziqqanlarga hozir davomida avlikollardan qo'yib o'tib ketamiz Mana endi kattasi bor uh -huh. Aha. saraylari saraylari keyin o'ttizta mana banaqa среднийlari b r O'rtachalari. Mana kattani qaranglar 40 ta shunaqa aha. Uh -huh. O'rta Saraz yemgetetan. Saraz yemgetetan. bor o'rta средний сразу az yga smay bir 1.5 tonna bo'ladiganlar bor Inshaalloh. Xo'p, hurmatli tomoshabinlar endi mana angus va bularni bitta narsani aytib 'ganman o'zimizni molni sanog'ini o'nta boqmasdan mana on undan ikkita boqadigan bo'lsangiz foydasi ko'proq bo'ladi nimaga bularni yo'nalishi go'sht yo'nalishida go'shtlari juda yam chiroyli мраморный hop bularni misol uchun bog'lab boqsangiz ham bo'ladi xohlasangiz bog'lab boqqanda ko'proq kalladan chiqib ketib qoladi ho'p bularni asosan yo'nalishi go'sht bo'lganligi uchun bular semirish bo'yicha chempion hisoblanadi mana ma'lumotlarda yozilgan kuniga tirik vesiga uch kilodan besh kilogacha ves qo'shadi bular endi uni boqish ratsioningizga qarab turib kimdirlardadir mana shu o'zbekiston sharoitida ham mana ko'pchilik menga ma'lumotlarni berishgan ho'p besh kilogacha ham semirdi yil hisobida misol uchun 1 yil boqib turib shuni kunga bo'lishganda to'g'ri kelgan ana shu narsaga mana shu buqamiz 940 kg kelgan a bunisi Nargis 960 kg. 960 kg, 940 oltmish tortib olingan yuvoshligini qarang Bularda asosan zagonlarda va yonida suv silis yemi va qolganini endi marhamatingizdan kelib chiqqan holatda e, pichan o't yoki senash boshqa yemlarni yana kunjara va boshqa vitaminlarni multivitaminlarni qo'shishingiz mumkin bo'ladi shu tariqa bularni yuvoshligi va bir biri bilan unaqangi urushmasligi shu tariqa beg'amligi qorni to'q bo'lib yotib olishida ajralib turadi obo jonivar qo'rqitsuzmaydi <laughs> <var. gülüyor> <laughs> lekin hop <Ha>, suzmaydi <süzmeyediler gülüyor> albatta ha, hop Hak. haqiqiy fiлменнoy toza abiri yuztalik <laughs> deydiku ha yuztaliksh akasi bu emas otasi katta bo'ladi bu agar yem yeb qolsa hozir mana bu yerga chiqib olib bemalol tuxumlarni tashlaververasiz bir kletkani ham bemalol ketaerdi bu hozir yem yemagan holatida akalar mana shu dalada yurgan ana shu holatida mana kelgan buni bossa qanaqa bo'ladi deganiga mayda mana shu sda bo'ladi mana shu kichkinasi kichkinalari eng kichkinalari olti oyda mana shu sостояняa bo'ladi inshaalloh inshaalloh shuning uchun endi buyog'i mana bularnig qaratiladi katta bo'lib ketadi ancha katta bo'lib keadi mana hular ham ha bular ancha katta yem a u suyak zo'r ho'p e, sanjarbek bu yerda mana hozir 70 bosh dedik yangi kelgan barchalara 70 bosh toza tim qorasi tim qoralari besh bosh mikis miki mavusi bor ho'p narxlar nechi puldan boshlab necha pulgacha i kelishtirib ayting yo'lida qilib va unutmanglar dostavkasi ichida bo'ladi 10 dona olasizmi hammasini olasizmi yoki bir dona olasizmi yetkazib beramiz albatta hozirgi kunda mana gaz muammo bo'lishiga qaramasdan benzinda bo'lsa ham yetkazib berasiz to'g'rimi albatta xudo xohlasa xudo xohlasa qayts uch to'rt kun задержка bo'lishi mumkin mumkin ha mumkin u tomonni ham hisobga olib qo'yasizlar lekin aniq dostavka qilib доставка qilib beriladi nechchi puldan boshlaymiz masalan beshala mikki mavsumimizni bitta joyga o'n bir yarimdan to'g'ri kelaveradi o'n bir yarimdan to'g'ri kelaveradi endi mana anguslarimizni sreдniй mana maydalari borku mana mana mikkimaus ko'rsatib qo'yaylik mana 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 shu oraga shular o'n birdan aytilyapti o'n birdan o'n ikki yarimgacha deyilgan taqdirda o'n bir yarimdan bitta joyga beriladi ha endi aberdin anguslar o'ziga keladigan bo'lsangiz narxi o'n uch yarimdan uyog'i to'rtta kattadan tashqari sredniй yigirma uch milliongacha ketadi yigirma uch yarimdan yigirma uch yarimgacha mana ulari demak hozir boshlanadi qanchadan dedingiz o'n uch yarimdan boshlanadi o'n uch yarimdan boshlanadi boshlanadi va aytilgan narxdan o'tib berasiz albatta kelishilgan holatida ya'niki bu yerda bemalol bozorga o'xshatib ozgina kelishuvi bor shuning uchun aytilgan narsani kami bor deb aytilyapti Bim bemalol kelib yoki telefon orqali menga mana shu срedний mana shunaqa bularda ves sotilmasligi chunki bu mollar yangi yetib keldi yo'lda ves patеря bo'lgan hali bu o'zlariga suvlanib charchog'i chiqib o'ziga kelgandan keyin uyoqdagi vesini qayta tiklaydi unin uchun vaqt kerak bo'ladi endi kilogrammda sotilmaydi nima uchun deyilganda kilogramda sotiladigan bo'lsa hozir o'zlariga ham anchagina bo'lib qoladi shuning uchun mana yo'lda potery bo'lganini hisobiga olib turib mana oyoq boshiga gaplashilinaradi uyog'i kelishinaveradi albatta bemalol xudo xohlasa xudo xohlasa bularni vaksinalari qilingan hammasi emlangan emlangan boshqasiga xudo xohlasa behijolat buqalar xudo e, bu, bu xohlasa nima deydi olgan odam xalqimiz maza qiladigan maza qiladi boqib ertaga e, hisobi chiqib borgan sari foydaga kirib boradigan sortidan xudo xohlasa Xo'p, uh, demak endi hurmatli tomoshabinlar mana shu joyda nima uchun deb boshlagan gapimda de, mana hozir aytib o'taman mana shu buqalarni xudo xohlasa boqadigan bo'lsangiz mana shu buqalar nechi pul chiqadi taxminan narximi ha narxi masalan 19 million 19 million. Ha, taxminan necha kilo hozir mana shu atrofida joyida masala masalan 435 yuz o'ttiz besh kilo to'rt yuz tortib olingan 440 yuz ga tortib olingan joyida endi yo'lda потеря bo'lgan balki ellik kilodir balki yo'l yurishiga qarab turib 40 kilo 50 kilo yo'l patera qiladi chunki mana bu holatda bo'lmagan bundan semizroq bo'lgan shuning uchun hisobga olasizlar endi shu buqa o'n kun uyoq bu yog'ida bir haftada charchov chiqadi uyog'iga atalay sl va boshqa yemlarni yeb tursa jichcha yalanib tursa kunjara yeb tursa mana qish oyida bilasizlar ves poterя ko'p bo'ladi chunki ko'p ovqatda hazm jarayonida energiyani issiqlikka sarflaganligi uchun bularni asosan zagonlarda boqish tavsiya etiladi mana shu buqani xudo xohlasa eishoninglar kuzga borib hozirgi buqadan o'tib даjе tonnadan o'tadi inshaalloh yarim tonnadan o'tadi endi uyog'ini boqish uslubingizga bog'liq bo'ladi albatta ratsionga mana bu sсредний разmerdagilar uch yuz o'ttiz o'ttiz sakkiz kilodan aylangan quyuq su bular to'rt yuz qirq kilodan aylangan to'rt yuz qirq kilgra to'rtta kattadan tashqari bular hammasi oyoq qo'li ko'zi oyog'i butun y aybi bori yo'q bir dona shu bitta ko'zi bor ekan o'sha bor qolgan hammasi tiniq dostavkalar bilan narxlari endi sredni bitda o'n besh o'n oltilik mol juda ko'p o'n to'qqiz yigirmaligi ham ko'p yigirma ikki yigirma uchligi ham xohishlaridan xohishiaiga qarab kelishlar endi bu kattalarini to'rttalasini kelishadi ko'rishadi bu saraklarni kelishadi kelishamiz отдельно gaplashamiz uni отдельно gaplashililadi bemalol mana bo'ylarini ham ko'radigan bo'lsangiz <laughs> anchagina balandda buyoqda ham mana bundoq ko'rsatib qo'ysangiz hozir avlikollarga o'tamiz endi hurmatli tomoshabinlar <laughs> boqadigan bo'lsangiz mana bular ham o'sadigan ham <laughs> semiradigan <dege gülüyor> yoshda shuning uchun bularni asosan oldidan s uzmaysiz va shu tariqa bemalol va bularni immuniteti juda yam yuqori bo'ladi kasalliklarga boshqa endi har qalay vaksinalarni qilib qo'ysangiz oldini olgan bo'lasiz hozir navbat avlikollarni bir ko'rib chiqamiz avlikollarga navbat yetib keldi endi avlikollar asosan e, necha oylik bu sanjarbek 5 oylikdan 6 oylik 7 oylik yo'q yo'q aka bular 7, 7, 7 oy 8 oylik 7 oy 8 oy men primerni berdim 6 oylik chunki mana qaraydigan bo'lsangiz 6 oylikdan tortib shunaqangi holatda bo'ladi ho'p, hop bu yerda buni bilsalaring bahorga chiqib tulagandan keyin shunaqangi baxmalla chiroyli bo'lib ketadi avlikol juda judayam chiroyli bo'ladi shoqi yo'q bemalol mana bularni zagonlarda gala gala qilib boqish tavsiya etamiz ko'pchilik mana bunaqasi akalar bu, yo'l ham yopilib qolyapti xudo xohlasa u haligi bilib bo'lmaydi buyog'i endi qachon keladi yana ulgurib qolasizlar xudo xohlasa kelib qolganini mana olib qolinglar endi nasib qilgani yangi yil mana pulni to'plagansizlar baribir yil bo'yi to'g'ri endi bu bank hisobida bizni o'zbekni banki hisoblanadida to'g'risini aytadigan bo'lsak mana shu moling yonga qoladi deydi bu ham ko'payib turadi ham semirib turadi har tomonlama sizga plyusga chiqadi ayniqsa zoti bu go'sht yo'nalishida bo'lgan mollarda demak avlikola necha donairq uch bosh qirq uch bosh ellik bosh edi bundan yetti bosh maydalari ketgan o'sha o'n ikki yarim o'n uch millionlar berilgan bu yerda narxi например bahosi o'n uch yarimdan o'n besh yarimgacha uh -huh. so, savdosi shu so o'n uchdan o'n beshgacha bitaveradi o'n uchdan bitta joyga yo'lida qilib berib beribuborveradi hammasi filminnoy toza avlikolla ho'p e, nechi pul qilib beramiz optimiga optimiga bitta joyga quyuq suyuqaga raз kelishib qolagn o'sa o'n uch million sakkiz yuzdan dосtavка qilib beraveramizdemak buyog'ini endi mana kelishilgan holatda bemalol aloqaga chiqsalaring bo'ladi hozir bular tuk ko'targan payti mana junini ko'targan payti bularga shu nima qilasiz hozir yashur pashur hamma yo'g'i bo'lgan bemalol endi hozir bularga multivitamin ichki tashqi parazit и oldiga tuz silis i kepakni ozgina sepib bersangiz bo'ldi и suv turishi обязательно shart shu bilan sizlar qishi bilan qaramay ham qo'averasizlar ozgina bostirma bo'lsin mana shu yerda zagonga chiqib yurib yotib yemini yeb yuraveradi bularni shu tomonlama afzalligi kuchli bo'ladi kun sayin o'zgaradi kun sayin o'zi ves qo'shib ham o'sib bir biriga sakrab o'zlari uzayib o'chib ketaveradi bahorga chiqqaningizni o'zigiz tanimay qolasiz molni borku to'g'risini aytadigan bo'lsam hozir mana tashlab qo'yadigan bo'lsangiz bahorgacha oldidan uzmasangiz вообще zo'r bo'ladi eng immuniteti baquvvati mana shu angos avlikoga yetadigani baribir <laughs> yo'q ekan endi bularni immunitet shunga shakllangan ho'p hurmatli tomoshabinlar maqsadimiz nima bu yerda sizlarga mana shunday zotli mollarni mana olib kela turgan sanjarbekka kattakon rahmat yani endi uyog'ini xudo xohlasa hisobni chiqarib bemalol kelib mana yoki telefon orqali bular standart ekan standart aslida bunday qaranigan bo'lsangiz shu o'rtacha to'g'ri aytdingiz hozir o'sha narxda misol uchun o tanlaganini tanlab olsangiz ham bo'laveradi aslidashunday qirq uchdan bitta joyga xudo xohlasa bemalol mana uyog'ini endi kelishilgan holatda sanjarbek bilan o'zlariga aloqaga chiqaversizlar smental griforlarn ham bitta obzor bor bor hozir davomida uni ham bir qator ko'rib qo'yaylik mana <laughs> <avlikollardan. gülüyor> en şey. bular endi sizlarga ko'pchilik yoqtirgan puli yengiroq bo'lardi lekin anguslardaa puli yengiroq bo'ladi lekin bular ham go'sh yo'nalishida bo'ladi Xo'p, buni ish qiyosi ko'pchilik hozir mana etapma etap oddiy hashakidan bularni ustunligi anchagina endi angus avlikolarni ustunligi vobshe endi ishi sot deb hisoblaymiz etapma etap hisoblaganda Xo'p, o'zimizniklar 3 o'rin bo'lsa bular 2 o'rin angus avlikollar endi 1 o'rin hisoblanadi bularimizni soni nechta işte? bular soni yigirma 28 bosh yigirma sakkiz bosh e, griford olti bosh simental. 6 bosh simental. mana mana bu simental. mana bu semental sementalni farqlashni usuli juda yam ko'p bemalol man semental ranglarida misol uchun novotiga va mana dumi oq kallasi oq bo'ladi semental asosan mana shu tarzda sementallarni ajratib olsangiz bo'ladi demak bu yerda hozir e, sonlarni aytib o'tdik bular nechi oyliklar hisoblanadi bular aka напriмeр shu 5 oydan yetti oygacha 5 oydan 7 oygacha narxlari 9,5 dan 12,5 gacha. 12,5 gacha. xudo xohlasa mana endi bularni bemalol ko'rib tanlashingiz mumkin bo'ladi optimiga qancha aytamiz optimga qyi bitta joyga 9 million 800 dan достаvка qilib beraman 9 million 800 yuz pul bo'shatishga xudo xohlasa chiroyli narx aytdilar Bu yo'g'ini endi telefon orqali gaplashgan holatda bemalol aloqaga chiqsalarng bo'ladi Bu demak yo'g'i endi de telefon orqali ish bitadi xohlang keling xohlang mana video orqali ko'rib turib bemalol olsangiz bo'ladi bo'ylarni aytib o'tadigan bo'lsam eng kichigi bir yuz o'ndan boshlanadi ana shunday hisobga olib qo'yasizlar bir o'ndan bir yuz yigirmagacha bemalol chiqadi